Bizga berib yana bir imkon. Ajib, go'zal otadi har tong. Xushxabarni aytib urib bong. O'tib borar mohi Ramazon. Oylar ichra shohi bo'ladi. Eng go'zali mohi bo'ladi. Qalblar oromgohi bo'ladi. O'tib borar mohi Ramazon. Yaxshilikka yo'l ochib boshlab, ginalarni orqaga tashlab, shaytonlarni yig'latib toshlab, o'tib borar mohi Ramazon. Sovg'a qilib qadr kechasin, savoblarning necha-nechasin, gunohlarni yuvib qanchasin, o'tib borar mohi Ramazon.